Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. İman Tobi kanalıga hoş geldiniz. Eğer de siz kanalımızda mehmon bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Va ushbu video tarqalishi va boshqalar ham manfaatdor bo'lishlari uchun videoga like bosib, do'stlaringizga ham ulashib qo'yishni unutmang. Karantin vaqtida uyingizda o'tiring va shahidning savobini oling. Oyisha roziyallohu anha onamiz shunday deydilar. Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan o'lat kasalligi to'g'risida so'ragan edim. U zot o'lat kasalligi bu azob. Alloh taolo uni o'zi xohlagan bandasiga beradi. Bu kasallikni mu'minlarga o'zining rahmati qatori beradi. Kimda-kim o'lat kasali tarqalgan vaqtda Allohdan savob umid qilgan holda sabr ila uyidan chiqmasdan va Alloh taolo taqdiriga yozgan narsalargina bo'lishiga ishonsa, shunda unga shahid bo'lgan bandaga beriluvchi savob beriladi dedilar. Buxoriy rivoyati İbn Hajar Askaloniy ushbu hadisning ma'nosi yuqoridagi sifatlar bilan sifatlanib, lekin o'sha o'latdan o'lmasa ham, u odam shahid bo'lib o'lgan bir odamning savobini olishini bildiradi deganlar. Haqiqatda ushbu hadis faqatgina o'latga emas, balki ko'pchilikka tarqalib, xalq orasida keng tarqaluvchi barcha kasalliklarga tegishlidir. Dinimizda o'zingga ravo ko'rgan narsani boshqalarga ham ravo ko'r degan qoida bor. O'zingizga hech qachon kasallikni xohlamaysizmi? Demak, uni boshqalarga ham ravo ko'rmang. Yomonlik ortidan yaxshilik, yaxshilik ortidan osonlik kelishiga ishoning. Allohning taqdiriga ishonib, undan savob umid qiling. Ushbu qilganlaringiz evaziga shahidning savobiga ega bo'lasiz. Hurmatli birodarlar, ushbu hadisdan ko'pchilik xabardor bo'lishi uchun videoga like bosing. Agar like uchun qilingan deb o'ylasangiz, unda bosmay qo'yavering. O'zingizga va oilangizga tinchlik, omonlik tilagan holda siz bilan xayrlashib qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.